Qozi bilasizlar, hurmatli klientlar, bu erkagi bu. Qo'chqor bu, qo'y emas. Ina bu xo'rozi bu. Go'shtini ko'rdingmi? Ina bu местный xo'roz bu. Erkaklar diqqat, hammasi erkak. Kolbasa, sirlar, qozi bilasizlar. Bular даритель bahoda, оптом bahoda kelaverasizlar. Sizlar ham shu bahoda ketadi. Sirlar dahshat. 610 kilo живой o'kiz ina. Go'shti 352 kilo dedingizmi? Chiqqan go'shini shunday. Kelasizlar, yeb ko'rib bahosini aytsa, unojini sig'irdan narsa so'yilmaydi. Постоянно o'kiz go'shti. To'y xizmatlari bo'lsa aytinglar. 80 kilo, 100 kilo deysizlarmi, 150 deysizlarmi, apparat so'yadi, qolganini olib qaytadi. Keraklarni olib qolasizlar. Telefon uraylar, gaplashaveradi. Uylanmagan kepak, zavodki. Uylanmagan, xonqonlarkidan emas bu. Ina bu soyaning kepagi bu. Soyaniki. Isi dim mazali ekan. Buning proteini bor. Yog'liqlik darajasi 60. Buni qo'chqor bersangiz qochoq bo'lib ketaveradi. Chempion qo'chqorlar bundan chiqadi. O'kizni sog'liq sig'irniki 10 litr berib turgan sig'iringiz 15-17 litr sut beradi bundan keyin. Kunjara, shurot, sho'lxa hammasida оптом bor. Yana bir narsa aytib o'ting. Ya 30-40 o'kiz boqadiganlar. O'kizlaringiz bersangizlar, ina shundan cheklanmagan miqdorda yemi olib borib qamozi bilan to'kiladi. Zavod bahosida. Shuni ham yodda qo'yinglar. Uni olib borgan xotin so'kadi-ku. Xotin so'kmasin desangiz ishoraganglar ina 7-8 xil ulla bor, voha yog'lari bor. Adresga keladigan bo'lsak, mebellar uyidan Stroyxausa borishda chap qo'lingizda. Telefonlashib kelaveringlar.